Na сахар, lekin na og'iz ochar hech nimam yo'q edi, dadajon. Ehsonlaringizni Allohim dargohiga qabul qilsin. Iloyo baraka toping. Biringizga ming, minglaringizga millionlar berib, hamisha to'ylardan boshingiz chiqmasin. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana shu videoni kim ko'rib turgan bo'lsa, bejizga emas. Biz Qarshi shahrida ro'za tutib, moddiy qiyinchiliklar sababli oziq-ovqat xarid qilishga qiynalishayotgan oilalar uchun, ya'ni bugun 5 ta oila uchun biz ehson qildik. Biz o'tgan galgi videomizda ehson mablag'lari yig'ishni boshlagandik va mana shu summa yig'ilgan edi va biz mana shu summaga qo'shib ehsonlarimizni uylarigacha olib borib berdik va sizlar bilan birgalikda yanada ko'proq ehson qilishimizligi uchun mana shu videoni e'tiborsiz qoldirmasdan shu videoga layk bosib, kommentariyaga "Biz qo'shilamiz" deb, sizlar bilan birgalikda inshaalloh ehsonda bardavom bo'lamiz va bundan ko'p oilalarga ehson qilishda davom etamiz. Biz Allohga o'zi erishtirsin, tutgan ro'zalaringiz Alloh qabul qilsin. Biz inshaalloh duoda bo'ling. Yaxshi, Allohga shukur. Eqa o'yitdim, o'tirdim kecha. Na сахар, lekin na og'iz ochar hech nimam yo'q edi, dadajon. Hech bir qiynaldim, pechka yo'q, suv bo'l uyga. Shuning uchun man o'sha kuni sizga telefon qildim. Shu nimaiki bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham bir yordam qiling deb. Ilohi omin. Ko'p bersin, ko'l bersin, ketmas davlat bersin. Olganlaringiz oltin bo'lsin, oltin boshlaringiz omon bo'lsin. Qilgan ehsonlaringizni Alloh dargohiga qabul qilsin. Moshinangiz tagidan shamolda o'tib yurib, bola chaqangizga bosh bo'lib yurib, dunyo turguncha turing. Hamisha oling, oldirmang. Yomonga yandashtirmasin, yaxshiga yaqinlashtirsin Allohim. Nimaiki qilgan bo'lsangiz, niyatlaringizga yetib qilgan ehsonlaringizni Allohim dargohiga qabul qilsin. Iloyo baraka toping. Biringizga ming, minglaringizga millionlar berib, hamisha to'ylardan boshingiz chiqmasin. Rahmat sizga, Alloh rozi bo'lsin, dadajon. Rahmat. Ilohim, Allohim, hammamizni qilgan xayr ishlarimizni, ilohim, birgina Allohim sizlarga ham Allohim ajrlarni, savoblarni bersin, balaginam. Ilohim, birgina doimo sog' salomat bo'lib, el xizmatida yuring, hech qachon charchamanglar, barajon, zavol ko'rmanglar. Allohim rozi bo'lsin sizlardan, ilohim, birgina yana.